Hazreti Aysa ularga yana tamsil bilan mundaq dedi. Arishning podshohligi xuddi bir podshohning o'g'li uchun tayyorlagan to'y ziyofatiga o'xshaydi. To'y kuni podshoh ziyofatga taklif qilingan mehmonlarni chaqirish uchun shakarlarni avatibdi. Lekin mehmonlar kelishni xohlamabdi. Buning bilan podshoh yana boshqa shakarlarni avatib, ularga, mehmonlarga, qaranglar, ziyofat tayyor bo'ldi. Öküz va semiz mollar so'yildi. Hamma narsa tayyor. Ziyofatga marhamat qilinglar deb to'plabdi. Biroq mehmonlar ularning so'zlarini e'tiborga olmay, biri etisga ketsa, yana biri tijoratiga ketibdi. Qolganlari hilqi chakarlarni tutib olib, qattiq urib, o'ldirib yetibdi. G'azabga kelgan podshoh lashkarlarini chiqarib, u qotillarni yo'qitib, ularning shahriga o't qo'yib yetibdi. Ondan chakarlarga to'y ziyofati tayyor, lekin chaqirilganlar loyiq bo'lib chiqmadi. Endi sizlar yo'l ochanlarga berib, uchratqanligi odamlarning hammasini to'yga taklif qilinglar, debdi. Buning bilan chakarlar yo'l ochanlarga chiqib, yaxshi bo'lamdi, yomon bo'lamdi, uchratqanligi odamlarning hammasini yig'ibdi. To'y bo'lgan o'rin mehmonlar bilan to'libdi. Podshoh mehmonlar bilan ko'rishchilik kelganda, u yerda to'y kiyimi kiygan bir kishini ko'ribdi. Podshoh uningdan, "Birodar, to'y kiyimi kiymay bu yerga qanday kirding?" deb so'rabdi. Biroq u kishi hech qanday javob bera olmabdi. Podshoh chakarlarga uning put-qo'llarini bog'lab, tashqariga, qorong'ulikqa chiqib tashlanglar. U yerga tashlanganlar hasratda yig'lab, ishlarini g'uchurlatdi, debdi. Oxirda Hazreti Aysa taklif qilinganlar ko'p, lekin tanlanganlar oz dedi.